Yer sharining eng janubiy chekkasida qor bilan burkangan poyonsiz o'lka yastanib yotibdi. Bu uzundan uzun tunlar, shiddatli bo'ronlar va go'zallikda qiyosi yo'q g'aroyib yog'dular saltanati Antarktida. Bizning filmimiz Adel urug'idan bo'lgan pingvin bolasi Lolo haqida. Biz Loloning vatani, uning bolaligi, ko'rgan kechirganlari haqida hikoya qilamiz. Jajji pingvin Loloning boshidan kechirganlari. Birinchi film. Adel urug'idan bo'lgan pingvinlar butun qish olis shimoliy dengizda yashadilar. Lekin Antarktidada bahor boshlanishi bilan ular o'z uylariga qaytadilar. Bu qadrdon yurtga birinchi bo'lib pingvin dadalar qaytadilar. Bu yerda ular eng quradilar, tuxum bosayotadilar, so'ng tuxumdan chiqqan pingvinchalarni parvarish qiladilar. Xayriyat yetib kelsan, Lala. Juda ham chiroyli in quribsan, menga yoqdi, Toto. Bu yil albatta palapon ochib chiqaramiz deb o'ylayman. Noyabr o'rtalarida Antarktidada bahor boshlanadi. Pingvin oilalar bu mahal tuxum qo'yadilar. Keyin darmonlarini tiklash uchun dengizga yo'l oladilar. Xo'p, men ketdim, Toto. Yaxshi, bora qol. Senga ishonsam bo'ladimi? Bo'lmasa-chi, men yaxshi ota bo'laman. Oilalar ketganida tuxumlarni pingvin dadalar bosib o'tirishadi. Qaroqchi chaqalaylardan ehtiyot bo'l. Tuxumlarimizni quritgani payt poylashyapti. Xotirjam bo'l, Lala. Bu yil tuxumlarni ularga oltirib qo'ymayman. Salom, Gugu. Salom, papa. Osh, qalay ob-havo? Chidaymiz-da, bundan battari ham bo'ladi. Qamoyog'im uyushib qoldi, sal oyog'im chiqilib yotsam bo'lardi. Ana yozib ko'rchi. Ana o'tirishibdi payt poylab. Pingvin oilalarning dengizga ketishganiga 1.5 oy bo'ldi. Lekin pingvin dadalar o'shlikdan singillari qurgan bo'lsa ham, hamon o'z uyalarida tuxum bosib o'tirardilar. Thank you.
Ayakka, papa. Karnım açıp gitti, orta çıdamayayım ben. Karavsız kaldırmaylar uyalarını. Kaytıylar. Hey karaylar, çakalaylar uçup gelişi yaptı. Bularını olsam an bir meyman. Mana dengizden pingvin oylar ham qaytishdi. Lekin ko'p uyalarda motamadi. Sen bilan faxrlanaman. Sen haqiqiy otasan. Voy, qanaqa pingvin san axir. Endi xolamiz nima kechir? Kechir meni, Mimi. Lala, gunoh qilma sen oldingda. Qo'shni uyasini qo'riqlayman deb o'zimizni tuxum asrab qola olmadim. Hozir. Bu biziki. Bunisi sizlarniki. Sen qutqarib qoldingmi? Bobo, Toto bizni tuximimizni saqlab qoldi. Bu yaxshiligini hech qachon unutmayman, Toto. Sen bizni haqiqiy sardorimizsan. Biz bitta bola bilan ham baxtli yashaymiz. Biz uni haqiqiy pingvin qilib o'stiramiz. Ko'p o'tmay chaqaloqlar tuxumdan chiqishadi. Endi pingvin dadalar ham ovqat yeb kuch yig'ish uchun dengizga yo'l oladilar. Mana bizni qahramon. Salom bolakay. Men seni oying bo'laman. Qani? Oyi deb aytchi. Oyi. Qani aytchi? Oyi. Kirgit tani bo'lay. Toto, biz o'g'il ko'rdik. Ke, unga Lolo deb ot qo'yamiz. Qani bolakay? Lolo deguncha. Uni qara biram farosatliki o'g'limiz. Lolo emas, Lolo. Lolo. Yo'q, haqiqatdan ham aqlli bo'ldi. Maqtayverma bolani. To'g'ri ayting, Lolo. Katta bobolni oti ham Lolo bo'lgan. Lolo. Lolo. Negadir juda ham sho'x. O'g'il bolada, shuni yechin ham sho'x. Hamma baxtiyor. Har bir pingvin o'zicha baxtiyor. Dekabrning oxirida Antarktidada avji yoz payti. Muzlar erib, dengiz juda yaqin kelib qoladi. Endi pingvinlar o'z uyalaridan uzoqlashmay ovqat axtarishlari mumkin. Yo,
ehtiyot bo'l, Toto. Oyilar va dadalar bolalari uchun gelmagan ovqat olib kelgani borishadi. Yetar bo'ldi endi. Nimaga bo'ldi endi? Nimaga bo'lardi, ko'p yevarsak qorni og'rib qoladi. Nimaga qorni og'riydi? Nimaga bo'lardi, og'riydi vassalom. Vassalom degani nima? Vassalom deganim vassalom bo'ldi, jonimga tegma. Bo'lmasa nimaga tegay? Uy qanaqa bola bu o'zi? Qayoqdasan, Lulu? Qayoqqa bekinding? Lulu! Qayoqqa ketib qolding? Pigo buva! Pigo buva! Siz mabodo Luluni ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rganim yo'q. Qayerga g'oyib bo'ldi ekan Zubrash? Yana bering! Yana bering! Yana bering! Yana bering! Voy-voy! Axir balaloku! Bu yerda ekansan-da qidirmagan joyim qolmadi seni. Qani yur uyga bolam. Ayga, nimaga gege bilan sisi qo'shaloq? Men bo'lsam bittaman. Nimaga desang, o'zi shunaqa. Bilasanmi, Lulu? Akasi, singlisi bo'lgan pingvinchalar ham bor, lekin yolg'iz yashaydiganlar ham uchraydi. Mana bizni Pepe ham yolg'iz. Nimaga uni akasi yo'q? Nimaga desang, yomon bo'lmasdi ikkovinglar birga o'ynasanglar. Papa. Nerpalar avlodida ham bolalar tug'ildi. Qaroqchi chag'alaylar oilasida ham jo'jalar tuxum ochib chiqishdi. Nimaga desang, sen hali juda ham kichkina bolasan. Biron bir falokatga uchrashi mumkin kichkina bola yolg'iz chiqsa. Nimaga? Sen avval katta bo'l, kuch-quvvatga to'l. O'shanda, hatto dengizga ham borishing mumkin bo'ladi. Dengiz degani nima o'zi? Nima bo'ldi, Gugu? Odamlar! Odamlar kelishdi paroxotda. Gugu, borishmasin odamlarga. Men ham hozir boraman. Yaxshi. Odamlar degani nima? Keyin tushuntiraman. Joyingda qimirlamay o'tir. Xo'pmi, Lolo? Odamlar bizga baxtsizlik keltiruvchi mavjudotlardir. Ilgari odamlar juda ham olis tomonlardan kelishib, hamma pingvinlarni birma-bir bir chekkadan qira boshlagan edilar. Endi bo'lsa, ular bizni tutib olib ketishadi allaqanday zooparkka. Nima degani zoopark? Aytib bera qoling. Aytib bera qoling, buvijon. Aytib bera qoling. Deydi-ya. Nimaniyam aytib beray, o'zim ham hech narsa bilmaganimdan keyin. Ko'p qiralik qilaverma. Jonga tegdi. Hoppa, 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 hoppa.
ekan. Bu ana o'tirgan katta qonimi yoki kichkina salqin solayotganimi? Bolasku. Korkma bolakay. Adashmasam yiqilib tushganga o'xshaysan uyingdan. Don. Uni uyasiga olib borib qo'ymaymizmi, ha? Korkma bolakay. Ana, yetib ham keldik. Borgin yana, Lolo. Rosa masaqa bo'yinimiz borsa. Mayli, borarman. Xayr.
Allah, keta turib nima deganidim, joyingdan qimirlama demaganmidim? Nima, esingdan chiqdimi? Seni jazolashga majburman. Yaxshi emas, o'g'lim. Men juda ham xavotir oldim, bolam dadam ham xavotir oldi. Biz seni yo'qolib qolding deb o'ylovdik. Jinni bo'lib qolishimizga sal qoldi. Qani so'z ber. Endi hech ham bunaqa qilmayman deb. So'z beraman. Taxminan yanvarning o'rtalarida biroz eskirib, katta bo'lib qolgan filminchalarni o'ziga xos bolalar bog'chasiga yurishadi. Bu yerda tarbiyachilar bolalarga hayot hikmatlaridan saboq beradilar. Bo'lmas gap bunday. Bolalar, jim bo'linglar. Kimga gapiryapman? Jim. Shunday qilib, biz pingvinlarni ikki xil dushmanimiz bor. Biri quruqlikda, ikkinchisi dengizda. Bizni birinchi dushmanimiz bu vahshiy chagalaylar. Ular osmondan siz bolakaylarni kuzatishadi. Xuddi hozirgidek ko'ryapsizlarmi? Xo'sh, shuning uchun sizlar doim hushyor bo'lib osmonga qarab yurishinglar kerak. Agar ular hujum qilsa, darrov qochib biron bir pana joyiga berkininglar. Tushundinglarmi? Tushundik. Barakalla. Dengizdagi dushmanimiz. Ana, ko'ryapsizlarmi? Ana, suvdan qora suzgich chiqib turibdi. Bu akula. Uning kuchi ham, tishlari ham ko'p. Shunaqangi darg'azabki, yoniga borib qogudek bo'lsangiz, bir zumda yutib yuboradi. Ha, ana u muz parchasi ustida yotgan dengiz qoploni bo'ladi. Nega kulyapsan? Lekin ular bizga faqat suvda hujum qilishlari mumkin. Quruqlikda bo'lganlaringda, ulardan hech ham qo'rqmasanglar ham bo'ladi. Do'stlarimiz ham bormi? Do'stlarimizmi? Ana yerdagi fontanni ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapmiz. U zangori kit. U bizning do'stimiz. Juda mehribon do'st. Bedi buva. Nima deysan, Lolo? Ana bahaybat hayvonki. Umi. Bu hayvonni oti bolalar dengiz fili. U faqat baliq yeb kun kechiradi. Shuning uchun biz undan qittagan qo'rqmaymiz. Juda yovvosh jonivor. Hozir mana ko'rdingizmi? U juda ham yovvosh, juda ham beziyon. Qaray, mana. Gapimni diqqat bilan eshitinglar bolalar. Tez chopish uchun bo'yinni oldinga cho'zish kerak. Mana bunday. Ikki tomonga qanotingizni kering. Barakalla. Endi hammamiz baravar chopdik. Juda ham tez chopyapsan, Lolo. Bunaqada charchab qolasan. Bugun biz sakrashni o'rganamiz. Qani, sen sakrab ko'rchi, Gigi. Bir, ikki, uch. Yaxshi. Endi sen, Zizi.
Bir, iki, üç. Barakalla. Endi sen sakra pipi. Ha, nima bo'ldi pipi? Voy, men qo'rqma. Xohlasang, sen bilan birga sakrayman. Yaxshi. Birga sakranglar. Bir, iki, uch. Lolo, sen yana oshirvording. Bog'cha opaning qachon bizga dengizda suzishni o'rgatasiz axir? Vaqt bor hali. Nimaga desanglar, qanotlaringiz hali katta pingvinlarnikiday unchalik baquvvat emas. Mana shuning uchun dengizda suzishga hali ancha vaqt bor. Attay. Vay! Jaqizdir. Aytmaganmidim, suvga tushishlaringga hali vaqt bor deb sizlarga. Mana, nima ahvolga tushishlaring mumkinligini ko'rib qo'yinglar. Endi bolalar, sirpanchiq uchishni o'rganamiz. Menimi men? Qo'rqyapsanmi yana? Kebirga uchamiz, Pepe. Shu yo'sinda Lolo va uning do'stlari o'z tarbiyachilaridan har kuni biron-bir yangi narsa o'rganishib, asta-sekin katta bo'la boshlashdi. Film tugadi. Jajji pingvin Lolo'ning boshidan kechirganlari. İkinci film. Bolalar bog'chasida orom paytdi. Pingvinchilar charchashgan. Biriqib dam olishlari kerak. Lekin oralarda negadir Lolo ko'rinmayapti. Qayoqqa ketdi ekan? Mana, bu yerda ekan. Yana bir nimani boshlamoqchi shekilli. Sen aytib beramiz bog'cha opamizga. Hozircha hech kimga churq etma. Lolo, atapimizni berishsa-chi? Berishmaydi. Kim o'zi o'sha do'sting? Uni otasi eskimoslar ko'pagi, u haqiqiy do'st. Bu ilmiy tadqiqot stansiyasi. Ha, birinchi gal men ham ayta olmaganman. Ilmiy tadqiqot stansiyasi. Endi 100 marta qaytaraman. Ilmiy tadqiqot. Qo'rqma. Do'stim shu yerda yashaydi. Uni oti Don. Don! Ke baravar chaqiramiz. Don! Don! Ah!
ko'rganing juda yaxshi bo'ldi. Seni juda sog'inganman. Men ham seni sog'indim. Duan, men yolg'iz emasman. O'rtog'im bilan keldim. Uning ismi Pepe. Pepe, qo'rqma. U qopmaydi. Ustimga mayla. Aylantirib kelaman. Yürüyün, tırpancı kucağımız. Niye uçuşu bilmiyorum? Buzurgen, kıyamız. Doğru mu Tepe? Hadi geldi. Dön! Mashg'ulotni davom ettiramiz. Bo'la qolinglar do'mbolar. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'n. Qiziq. Nima bo'ldi, Nini? Ikkita bola kam. Haqiqatdan ikkita bola yo'q. Lolo bilan Pepe. Endi nima qildim? Oy, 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 oy. Achtirdimi? Hech qisi yo'q, qo'rqma. Tuzalib ketadi. Kim biladi? Lolo bilan Pepe qayerda? Murabbiya opa Nini, biz ko'rdik. Ular tepalik tomonga ketishayotgan edi. Doğru mu Gigi? Haa, ular soramasdan ketishdi. Haa, ana tepalikka. Haa, uzun ko'rdim. Tepa ortida odamlar yashaydi. Sho'rimiz quradi. Odamlar ham dushmanimiz ekanini ularga aytmabman. Endi nima bo'ladi? Pigo bobo. Agar odamzod ularni tutib olsa, hayvonot bog'iga berib yuboradi. Keyin biz bolalarimizni hech qachon ko'ra olmaymiz. Ularni qutqarish kerak. Bolaginam Lolo. Bechora Pepe. Oy, nima g'uvillayapti? Odamzod kelyapti. Hammanglar bekininglar.
Karaylar, bunlar Lolo bulan Pepe'ku! Bana öylerine yetip geldiler. Bora karaylar. Bilensiz mi ayı? Ular bizi yırtıkı çakalaylardan kutkarıştı. Ha ha, bahtiler buraken. Adamlar iki kıl taifede buluşadı. Birinci kılı bizi tutup öldürücü yaman adamlar, yani oğru avcılar. İkinci kılı stansiyada yaşavcı yaşlı adamlar. Cüda yaşlı adamlar. Sen bilen baba, uyga bargende yaklaşan. Kup narsalar unutulup gitti. Tez unutu yuvarış ozı bolalarga has. Lekin karaylar, ular ancha katta bo'lib qolishdi. Seni karayu. Nima qo'rqib ketmading, Lolo? Men o'ylayapman. Nimani? Qushlarni o'ylayapman. Ishingdami, Pigo bobo? Bizlar ham qushmiz deb aytgandi. Albatta qushmiz. Unda nimaga uchmaymiz qushlarga o'xshab? Menga shunday ham yo'q. Nimaga desang, biz uchishga urinib ko'rmaganmiz. To'g'rimi? Bir uchib ko'rish kerak. Men albatta uchishni o'rganib olaman. Yur tepalikka. Mana ko'rasan, o'rganib olaman. Keyin uchib ketaman. Ko'p qiziq narsalarni ko'raman. Qaytib kelib, aytib beraman. Oy. Lolo, lat yemadingmi? Yo'q, bu tepalik to'g'ri kelmadi. Juda ham past ekan. Juda baland ekan. Sakramaganim ma'qul. Shunaqa piqilaversang, boray deb ketvaraman. Qayoqqa? Bilmayman. Muz parchasining nariga chekkasiga. Yo'q, ketma. Yig'lamayman. Endi nima qilamiz, Lolo? Bir iloji topilar. U yoqqa qara. Pingvinlaru. Xuddi bizga o'xshashar ekan. Menimcha ular o'xshamaydi bizga. Axir ular qirol pingvinlari. Pigo bobo ularni juda ham mag'rur deb aytgandi. Baribir ulardan yordam so'raymiz. Hey, hey, hey! Yordam beringlar! Yordam beringlar! Biz ham pingvinlarmiz! Yordam beringlar! Nima qilishimiz kerak?
albatta uyimizga qaytamiz. Mana ko'rasan. Lolo! Pepe! Kıdırmagan joyimiz qolmadi. Lekin na Lolo'nu na Pepe'ni topdik. Hech qayerda yo'q ular. Hech qayerda. Oh Lolo, qayerlarda yurgan ekan bolaginim. Ko'p kuyinaverma Lala, o'zingni bos. Yurib-yurib qaytib keladi. Albatta qaytib keladi. Ha, hali hech munaqasi bo'lmagan edi. Ishonchim komil, ular tirik, sog'-salomat. Kelinglar atrofni yana bir qarab chiqaylik. Aha, toppa to'g'ri. Balki ular biron jarlikka tushib ketib, qutqarishimizni kutib yotishgandir. Narsalar ham ko'p. Qanday qilib olamiz? Hali suzishni bilmaymiz-ku. Nochor va himoyasiz Lolo bilan Pepe o'z qadrdon sohillaridan borgan sari uzoqlashib ketayotgan edilar. Oldinda ulardan nimalar kutyapti ekan. Film tugadi. Pingvin bolasi Loloning boshidan kechirganlari. 3-film.
Voy, bu nima? Hay, yordam beringlar. Hay. Voy. Bizni qutqarishdi, Pepe. Qani tortaver. Yaxshi. Kichkintoylar chakki emas ekan. Ular evaziga yaxshigina pul berishsa kerak. Bizni qutqarishdi. Bizni qutqarishdi. Bu yerda pingvinlar uchrab qolgani qiziq. Bu yil rosa omadli keldi-da. Voy, nima qilyapsiz? Qo'yib yuboring, og'riyapti. Og'riyapti axir. Bizni qayoqqa olib ketyapsizlar? Og'riyapti. Bizni bu yerdan chiqarib yuboring. Voy, bizni bu yerdan chiqarib yuboring. Axir bizni qutqardingiz-ku. Bekorga ovora bo'lyapsizlar. O'zingizni bosib oling. Kim bu? Sen kimsan? Mak. Men ismim Mak. Ukauri urug'idanman. Men Loloman. Men esa Pepe. Chindan ham sizlarni qutqarishdi deb o'ylayapsizlarmi? He, laqmalar. Nahotki brakonyerlarning qo'liga tushganingizni bilmagan bo'lsangiz. Xo'sh, kapitan. Ularni yaxshigina narxga pullash mumkin. Bilasizmi, kapitan, agar qit'aga yaqinroq borsak, istaganimizcha tutib olsak bo'ladi. Yaxshi. Biz albatta mana bu bo'sh qafaslarni pingvinlar bilan to'ldirishimiz kerak. Albatta, kapitan. Xo'sh, endi ular brakonyer ekanligiga ishondinglarmi? Ha, ishondik. Endi bizni hayvonot bog'iga topshirishadimi? Shunaqa bo'lsa kerak. Endi hech qachon oyim bilan dadamni ko'ra olmaymizmi? Men buni sira ham istamayman, Lolo. Men ham xohlamayman. Hayvonot bog'iga borishni hech kim istamaydi. Men bo'lsam bunga ko'nikib bo'ldim. Nega endi? Ke, yaxshi qochamiz. Qayoqqa qochamiz? Bir necha marta urinib ko'rganman. Ko'rib turganingizdek, natija chiqmadi. Agar biz anavi matohni ko'tarsak-chi? O, anavi. Unga bo'yimiz yetmaydi. Voy, ko'ppak. Undan qo'rqmanglar. Bu qari ko'ppak Jack. Yana ikkitasi tushibdi-da. Hoy, qariya. Nega xursand bo'lyapsan? Senga yaxshi. Sen qafasda emassan. Albatta yaxshi. Yaramas qo'riqchi. O'sha brakonyerlarga xizmat qilasan. Undan ko'ra bu yerdan chiqishimizga yordam bersang bo'lardi. Qo'riqchi bo'lsam nima bo'pti? Indamay qo'riqlab o'tiraman. Hech narsadan bezovta bo'lmayman. Uyga qaytgimiz kelyapti. Bu yerdan chiqib ketishimizga yordam bersangizchi? Iltimos, yordam bering. Oyim bilan dadamning yonlariga borgim kelyapti. Oldi masxara qilishadi, keyin chiqib ketishimizga yordam bering deb iltimos qilishadi. Xo'sh, qafasdan chiqdinglar deylik. Keyin nima bo'ladi, xo'sh? Atrof dengiz, kasatkalar, dengiz sherlari bor. Ota-onangiz oldiga qanday qilib yetib borasizlar? Yaxshi ovozingizni chiqarmasdan jim o'tiringlar. Baribir qo'lingizdan hech narsa kelmaydi. Ke, almashamiz. Sen men ustimga chiqasan, men ko'tarilaman. Xo'sh, nima? Yetdingmi? Yo'q. Endichi? Yo'q. Baribir yeta olmayapman. Pepe, boshimga chiqib olgan. Yana ozgina. Pepe, qani, yana ozgina. Qani, qani bo'la qol. Xo'sh, ey. Yo'q, o'xshamadi. Kechqisi yo'q.
Key, yana bir marta urinib ko'ramiz. Nega uxlay qolishmaydi? Namuncha shovqin solishmasa. Yana ozgina. Ehtiyot bo'linglar. Eh, yana ozgina cho'zilganingizda yetar deylar. Ozgina yetmay qoldi. Sal balandroq bo'lganim deydi. Pepe, yig'lama. Balki yana bir marta urinib ko'rarmiz. Baribir qo'lingizdan hech narsa kelmaydi. Bu Jack navozi. Demak, dovul bo'ladi. Dovul bo'lish oldidan u doim shunaqa uvillaydi. Baribir qaytishmadi. Qayerda qolishdi ekan? Biz atrofni izg'ib chiqdik, lekin ularni topmadik. Balki kasatkalarga yem bo'lishgandir yoki dengiz sherlariga. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Ishonchim komil. Ular tirik, to'g'rimi, Toto? Albatta, Lola. Oh, Lola, o'zimni bolajonim. Endi biz ozod bo'lamiz. Qoye. Sekin, eshitib qolishadi. Senga katta rahmat, Lolo. Ketdik. Bo'la qol. Qayoqqa? Menimcha, ana u yoqqa. Menimcha pastda tashqariga chiqadigan joy bo'lish kerak. Shu yerdami? Voy, qo'rqaman. Mayli, men birinchi bo'lib tushaman. Davay, tushaveringlar. Hech kim yo'q ekan. Bizni payqashmadi shekilli. Tezroq harakat qilishimiz kerak. Endi tezroq qochish kerak. Yaxshilab qorinni to'ydirib, keyin juftakni rostlaymiz. Nima bo'ldi? Balki buni yeyish mumkindir. Menimcha, yesa bo'ladi. Qo'rqma, Pepe, yeyver. Odam kelyapti. Qochishimiz kerak. Menga qara, nimadir bo'lganga o'xshaydi.
kışmadı. Bunu kara. Bunu kim saçtı ki ne? Pingvin bollarını korumadılar mı? Yok, ne oldu o zaman? Kaçıp geçişti. Kafasını açıp kaçıp geçişti. Ne mi? Demek bu oşaların işi eken de. Başka bitken bala buluştuk o. Tez rahat kıdırıyorlar. Ular bizni kıdırış yaptı. Şimdi ne kılamaz? Yaşırınlar. Cem! Bu ne? Ne? Kaçıp geçti mi? Hazıra tutuyorlar ular ne? Bana ular. Tezra tutuyorlar. Kol geçiştiler be. Pepe, piyaka, piyaka. Koy var, koy var. Uşlaylar, uşlaylar ularını. Tezrak bu yerden kaçışımız gerek. Kupak, yo'lga cho'zilib olganini-chi? Lolo bilan Pepe qayoqda qolishdi ekan. Hoy, Lolo, Pepe. Voy, bu Makku. Hozir. Pastga tushib bo'lishdi. Tezroq to'rni olib kelinglar. Sal engeçsen ki Landover. Langerini kotarış gerek. Tezrak kotarış gerek. Tezrak. Kapitan, yana davul bo'ladigan o'xshaydi. Jek ullaganda doim davul kotariladi. Hamma o'z joyini egallasin. Endi nima qilamiz, Lolo? Bizga yordam bermoqchi. Tezroq sakranglar. Qani bo'l, Pepe. Xayriyat. O'zi ham rosa daxmaza edi-da bu zumrashalar. Rahmat, Jek buva. Rahmat. Ko'rishguncha. Meniki ham. Nima qilamiz? Mayli, bir urinib ko'raman. Nimani urinib ko'rasan? Suvga sakrab olib chiqaman.
uddalar mı ki sen? Rost aytyapsan mı? Agar hozir oziq topib qornimizni to'ydirib ola olmasak, hech qachon uyimizga qayta olmaymiz. Shuning uchun bir urinib ko'rmoqchiman. Qani urinib ko'rchi? Bo'pti, men ketdim. Ketmadimikin? Hoy! Lolo! Qaranglar. Qanotlarim kuchga to'libdi. Qaranglar. Xo'sh, qalay? Suzishni o'rganib olibmanmi, a? Qoyil. Biz endi katta bo'pmiz. Qani, tushinglar, tushinglar bu yoqqa. Korkmanglar. Ha, yaxshi. Hozir tushaman. Men ham suzyapman. Men ham urinib ko'raychi. Anchadan beri bunaqa ovqatlamagandim. Men ham. Men ham. Hammasi uchun Lologa rahmat deyishimiz kerak. Ha. Meni nima aloqam bor? Hammamiz o'z kuchimiz bilan o'zimizga ovqat topib yedik. Voy! Qaranglar, ana bu nima? Qaranglar, qaranglar. Akulalar. Ular bizni yeb qo'yishadi. Bu kitlar-ku. Ulardan qo'rqmasa ham bo'ladi. Ular beziyon. Ular bizni yeyishmaydi. Kitlarmi? Albatta. Pigo buva, ular bizni do'stimiz degan. Kelinglar, ulardan bizni uyga olib borib qo'yishlarini iltimos qilamiz. Salom. Bizni uyimizga olib borib qo'yinglar, iltimos. Qoyil. Zarish bo'ldi. Qaraylar, juda ham tez suzar ekan, zo'r. Uni qaranglar, Seleniyeva tog'i. To'g'ri aytibdi. Bu Seleniyeva tog'i. Xayriyat. Katta rahmat senga, kit bolasi. Rahmat. Ko'rishguncha. Qani, ketdik. Hali uzoqmi? Yo'q, ozgina qoldi. Mana bu tepalikdan o'tib, vodiyga tushsak, o'sha yerda bizning makonimiz bo'ladi. Mana yetib keldik. Biz shu yerda yashaymiz. Voy, biznikilar qayoqqa g'oyib bo'lishibdi? Hay! Ular kim bo'ldi ekan? Ye, Lolo bilan Pepe shekilli. Ular qaytib kelishdi. Birga kelgancha bo'ldi ekan. Thank you.
Ular qaytib kelishdi. Ular qaytib kelishdi. Lolo bilan Pepe qaytib kelishibdi. Lolo. Pepe. Oyijon. Pepe. Albatta qaytishadi deb aytgandim-ku. Ular ne katta bo'lishganini qaranglar. Lolo. Dada. Katta bo'lib qopsan, Lolo. Dada, men. Amayla, xayriyat soppa sog' ekansan. Ancha katta bo'lib qopsan. Endi o'zingni bemalol himoya qila olasan. Dada, uning ismi Mak. U bizni do'stimiz. U biz bilan birga brakonyerlardan qochdi. Biz bilan birga qolsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Do'st orttirganing yaxshi bo'pti. Falaket, falaket. Nima bo'ldi, Nini? Kichkintoylarimizni odamlar tutib olishdi. Nima? Shoshmanglar, bolalarimizni qaytaringlar. Buvajon, bizni qutqaring. Qutqaring. Buvajon. Buvajon, bizni qutqaring. Yordam bering. Bizni qutqaring. Buvajon, buvajon, qutqaring. Qutqaring. Yordam bering. Buvajon, yordam bering. Shoshmanglar. Toto qayerda qoldi ekan? Qolganlar qani? Pega buva. Qora kiyimdagi odamlar bolalarimizni dengiz tomonga olib ketishdi. Qora kiyimdagi odamlar? Dada, bu o'sha brakonyerlar bo'lsa kerak. O'sha biz ulardan qochgan odamlar. Nima? Tezroq bolalarni qutqarish kerak. Qani yuringlar meni ketimdan. Tezroq harakat qilinglar. Ana qancha bo'lib to'planishibdi. Shoshmanglar, bolalarimizni qaytaringlar. Nega jim turibmiz? Hozir ketib qolishadi. Hamma ortimdan. Ularni o'jarliginichi, qani bir qo'rqitib qo'yaychi. Tom, nimadir bo'lganga o'xshaydi. Mana yoz fasli ham tugadi.
Kelib ulgurmasimizdan ketadigan paytimiz bo'ldi. Tom, sen ham zerikib qolding shekilli. Do'sting, pingvin bolasi ham katta bo'lib qoldi. Endi uni sen bilan ishi yo'q. Boshqa pingvinlarimiz bilan sardorimiz Stay ham nobud bo'ldi. Hozir qayg'urib o'tiradigan payt emas. Shimoliy dengizga yo'l oladigan vaqt keldi. O'zimizga yangi sardor tanlashimiz kerak. Men Loloni tavsiya qilaman. Menimi? Qo'rqma, qo'rqma. Men senga yordam berib turaman. Sardor bo'lishni uddalaysan. Rozi bo'l, Lolo. Sen albatta sardor bo'lishing kerak. Yaxshi. Mak, sen ham biz bilan birga ketasanmi? Senga katta rahmat, Lolo. Lekin men o'zimiznikilarni qidiraman. Mart oyining boshlarida Antarktidada kuz fasli tugaydi. Pingvinlar o'z qit'alarini tashlab, shimoliy dengizga yo'l olishadi. Ular aprel oyidan sentyabr oyigacha bo'lgan Antarktidaning uzun qishini o'sha yerda o'tkazishadi. Qish tugagach, pingvinlar yana o'z vatanlariga qaytishadi. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.